Bo'qli kelsa ham gapiringlar endi. Adangga chaqirib olsam. Bu meni nima qilsan? Mana bo'shatish kerak. Baklashga kerak. Uni baklashgasi bo'lmaydi ekan. Bu sindoshlaring tanishinglar, bu yangi bola maktabimizga yangi keldi. Oting nima edi? Nafar. Tursunboy ekan oti. Ha, bu yangi bolamidi? Ha, kimdir adasini olib kelibdi bo'laman. Tursun. E, basharing qursin. Baklashga yo'qmi? Ustoz, mana baklashgan so'rib o'tiribdi. Terpinglar. Odamiy dersang demagul odamiy. Oni kim yo'q, xalq g'amidan g'amin. Alisher Navoiy. Молодец. O'rni olsang bo'lmaydi, bo'lmaydi mashinada. Men ham bilaman. Bilasanmi? Faqat yangi yil haqida. She'rmi? She'r nima bo'ladi? Et chiqani. Yangi yil kuni o'qituvchim bilan ichdik vinoni. O'qituvchim qo'yib berdi bitta kinoni. Chakib oldik barchamiz, yonib ketdi archamiz. Keyinchi. Pes bo'ldik barchamiz. San terpila. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Alamim bor mani. Kimdan alaming bor? Voy, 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 voy. Горели ясно касса, чтоб не погасла.